Assalamu alaikum, hurmatli eldoshlar. Yaqin kunlarda oliy o'quv yurtiga o'qishga kiraman degan abituriyentlarimiz tomonidan ro'yxatdan o'tish boshlandi. Mana bu 20-iyulgacha davom qiladi. Ro'yxatdan o'tish onlaynda amalga oshiriladi. Onlayn ro'yxatdan o'tishda agarda mabodo abituriyentlarimizda qiyinlik tug'diradigan bo'lsa, bizde BBA Xorazm saytımız var. Oşa sayt arkalı bemalol oşa yerde video tasvir arkalı tushuntirish ishlarini bergenmiz. Oşa arkalı amalga aşırışları mümkün. Bana ötken yılı 2022-2023 oku yılını bir nazar taşaydıgan bolsak, 8 augustdan 19 augustga kadar test sınavları bolup ötti. Bunda respublikamız boyunca 1,146,000 dan ortiq abituriyentlarimiz 2 smenada test sinovlaridan o'tdilar. Ko'rsatkichlarni inobatga olgan holda bu yil 23-24 o'quv yilida ro'yxatdan o'tishda prognoz qilganmiz respublika bo'yicha 1,260,000 ortiq abituriyentlar ro'yxatdan o'tishi mumkin deb. Viloyatimiz bo'yicha 74,000 atrofida abituriyentlarimiz ro'yxatdan o'tishlarini kutilmoqda. Bu yil test sinovlari oldingi yilgidan farqli tomoni yopiq binolarda o'tkaziladi. Yopiq binoni afzallik tomonlarini hammamiz bilamiz. Soya joyda sharoit yaratilgan, salqin joylarda test topshiramiz. Oldingi yillarda biz majburiy holatda ochiq stadionlarda, ya'ni o'yingohlarda test sinovlarini o'tkazishga majbur bo'ldik. Chunki 20-yilda shu pandemiya boshlangandan keyin o'tgan yil ham ozgina xavf tug'ilganligi sababli boshda yopiq binoda boshlab, keyin ochiq binolarga ko'chganmiz. Joriy yilda maktabni bitirgan abituriyentlarimiz bor. Bular ro'yxatdan o'tishda hech qanaqa to'lovni amalga oshirmaydi. Bulardan tashqari nogironligi bo'lgan abituriyentlarimiz bor. Davlat qaramog'ida bo'lgan abituriyentlarimiz bor. Jismoniy ijtimoiy yagona reyestrda axborot tizimida olingan shaxslarimiz bor. Mana shu yoshlar daftarga kirgan oilalarning farzandlari bor. Bular to'lov amalga oshirilmasdan to'g'ridan-to'g'ri bemalol onlaynda ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Oldingi yillarda bitirgan abituriyentlarimiz o'qishni bitirib kira olmagan yoki kirma o'qishga topshirmay yurgan abituriyentlarimiz bo'lsa, ular ro'yxatdan o'tishda albatta bazaviy hisoblash miqdorining 50% miqdorida, ya'ni 165,000 so'm miqdorida pul to'lab ro'yxatdan o'tadilar. Test sinovlari bo'yicha yo'nalishlarga 3 majburiy fan qo'yilgan: ona tili, matematika hamda O'zbekiston tarixi. Har bittasida 10 savoldan, 2 mutaxassislik fanlarida har bittasidan 30 savoldan, jami 90 savolga javob berishga to'g'ri keladi abituriyent topshirgan yo'nalishlarda. Endi bular har birining o'zini baholash mezoni bor. Majburiy fanlarning har bittasi to'g'ri javobingiz 1.1 ball bilan, 2 blok fanning 1 blok fani, ya'ni mutaxassislik fanlariniki 1 blok fani 3.1 ball bilan hamda 2 blok fani 2.1 ball bilan baholanadi. Jami maksimal ball hammasi to'g'ri ishlaydigan bo'lsa, unda 189 ballni tashkil qiladi. Abituriyentlar uchun oliy o'quv yurtiga kirishda 41 turdagi imtiyozlar bor. Bu imtiyozlardan kimda kim agar foydalanadigan bo'lsa, agarda shunaqa imtiyozlarga ega bo'ladigan bo'lsa, mana biz yil davomida o'tkazib kelayotgan chet tilini bilish darajasi bo'yicha sertifikatga ega bo'lsa yoki bo'lmasa xalqaro sertifikatlarga ega chet tilini bilish bo'yicha IELTS yoki boshqa turdagi sertifikatlarga ega bo'lsa, ro'yxatdan o'tishda albatta imtiyozlar bo'limiga kirib, o'sha imtiyozni tasdiqlab o'tish kerak bo'ladi. Undan boshqa imtiyozlarga ega bo'ladigan bo'lsa, masalan, harbiy xizmatni o'tab kelganlar yoki bo'lmasa nogironligi bo'lgan, ko'zi ojiz yoki boshqa turdagi 4% xotin-qizlarga berilgan imtiyozlar, bundaylar bo'ladigan bo'lsa, o'zi bergan vazirligining bazasi orqali avtomatik tarzda test markazi bazasiga yuklab oladi. Mana bulardan tashqari yana abituriyentlarimiz uchun Xotin-qizlar qo'mitasining tavsiyanomasi mavjud. Shu tavsiyanomaga ega bo'lgan xotin-qizlar
bo'ladigan bo'lsa, bu yilgi qabul rejasiga ham kiritilgan 2000 ta bu davlat grantidan qo'shimcha davlat granti ajratilgan. Qabul kvotalari tasdiqlandi. Bunda grant 34.860 nafarni tashkil qildi bakalavr uchun, magistrlar uchun 8.923 nafar etib belgilandi. Imkoniyatlardan kelib chiqib, kontrakt qabul kvotasini o'zlari belgilash kelishib olindi. Demak, davlat granti bo'yicha faqat davlat qabul komissiyasi tomonidan mana bu grantlar belgilab beriladigan bo'ldi. Yana bir narsani aytib o'tish mumkin. Shu grantda xotin-qizlarda ko'proq savol tushadi. Shunday imtiyozga egamiz, 4% imtiyozga egamiz deydi. Yoki nogironlardan savol tushadi, 2% imtiyozga egamiz. Bu qanday amalga oshiriladi deb savol ko'p bo'ladi. Shu grant o'zlari topshirgan oliy o'quv yurtining qabul kvotasida grant miqdori qancha bo'ladigan bo'lsa, o'shani 2% nogironlar uchun, ya'ni 4% ayollarga ajratilgan kvotalarda hisobida bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda o'zlari boshqalar qatori test sinovlaridan qatnashib, test topshirib, balga ega bo'lgandan keyin shunday imtiyozga ega bo'lganlarning o'zlari alohida tanlovi o'tkaziladi. Shularning ichidan topshirgan yo'nalishi bo'yicha qancha grant bo'ladigan bo'lsa, o'sha miqdor topshirgan oliy o'quv yurtida grant miqdorining shu belgilangan foizi miqdorida abituriyentlar belgilab olinadi. Mana shu ro'yxatdan o'tishda ko'pchilik holatlarda abituriyentlarimizda yoki o'zlari tomonining e'tiborsizligi tufayli yoki bo'lmasa ro'yxatdan o'tmasdan paynetlarda o'tirgan yoki bo'lmasa oliy o'quv yurtlarining oldilarida borib noutbuk bilan ya'ni yordam berish maqsadida hamda iqtisodiy tomondan o'zlarini ta'minlash maqsadida xizmat ko'rsatadiganlar bor. Ular o'tkazganda ayrim xatoliklarga yo'l qo'yiladi, shunga e'tiborli bo'lishlari kerak. Ko'pincha test topshirish joyi deganda boshqa joyni belgilab yuborib, ro'yxatdan o'tish yakunlangandan keyin bilib qolib murojaat qilganlar bo'ladi. Unday holatda hech buni o'zgartirishda imkoni bo'lmaydi. Shu sababli biz so'rar edik abituriyentlardan, o'zlari o'tolmagan taqdirda boshqa birov yordami bilan o'tganda ham ularga qaydnoma chiqadi. Shu qaydnomani bir qator ko'zdan kechirib, to'g'ri xatoligini bilish kerak bo'ladi. Chunki 20-iyunda boshlangan bo'lsa, 20-iyulga qadar o'zingiz to'g'ringizdagi ma'lumotlarni har qancha o'zgartirsangiz bo'ladi. Lekin 20-iyuldan keyin hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, oldingi o'tgan yillarda o'zi xorazmlik, xorazmda topshirish niyati bor, ro'yxatdan o'tganda Buxoro belgilanib ketgan, test boshlanishiga 1-2 kun qolganda aytayapti, biz xorazmda topshirmoqchimiz, adashib ketibmiz, qaramabmiz, Buxoroga biz borish imkoniyatimiz yo'q degan deb murojaat qilyapti. Bunday holatlarda iloji yo'q, majburiy holatda o'sha belgilangan joyga borish kerak bo'ladi. Davlat granti va kontrakti degan tanlov ustunligi bo'yicha bu yerda 2 xil tanlov amalga oshiriladi. Shu yerda ham e'tiborli bo'lish kerak bo'ladi. Davlat granti asosida tanlovni amalga oshirishni tanlaydigan bo'lsangiz, oldin siz tanlagan 5 ta yo'nalishda davlat grantiga sizning balingiz yetarlimi yo'qmi o'shani tekshirib chiqadi. Agar balingiz yetmaydigan bo'lsa, keyin shu tanlagan 5 ta yo'nalishingiz bo'yicha balingiz kontraktga yetadigan bo'lsa, o'sha yerda siz tanlovda qatnashish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ya'ni siz uchun shu yerda kontrakt to'xtaydi. Davlat granti va kontraktini belgilaydigan bo'lsangiz, u paytda tanlagan 5 yo'nalishingiz bo'yicha ketma-ketlikda davlat grantini izidan kontraktini tekshirib boradi. Ayrim holatlarda shunday 5 ta yo'nalishni tanlab, ikkinchi tanlagan yo'nalishida bali bo'yicha grantga tushib turibdi-yu, birinchida kontraktga tushadigan bo'lsa, u holda o'zi davlat granti kontraktini tanlagani uchun shu yerda birinchida u uchun tanlov to'xtaydi, ikkinchiga o'tmaydi. Shu sababli kontraktda qolib, grantda o'tolmay qoladi. Ko'pchiligi meni balim mana ikkinchida turibdi, men grantga kiraman, mana grantga kirib turibman shu balim bilan degan
gap bilan murojaat qiladi, lekin unisi tanlagani u aytadigan bo'ladigan bo'lsa, uning uchun davlat grantini tanlagan bo'lish kerak edi. Shu joylarda adashmaslik kerak bo'ladi. Keyin qaydnomani olgandan keyin albatta o'sha ma'lumotlaringizni bir qator ko'zdan kechirib chiqish kerak bo'ladi. Keyin mabodo abituriyentlarimizda qiyinchilik yuzaga kelib, tushunmovchiliklar bo'lib, ro'yxatdan o'tishda muammolar chiqadigan bo'lsa, mana o'tgan yili o'qishga topshirgan o'sha telefon raqami parolini esdan chiqargan, lekin telefon raqami bilan ro'yxatdan o'tgan bu yil yangitdan o'tmoqchi bo'lsa, siz ro'yxatdan o'tgansiz degan ma'lumot chiqadi. Demak, bunday holatda Xorazmda qanaqa qilib qaytadan ro'yxatdan o'tish mumkinligini to'g'risida ma'lumotni berganmiz. Agar uni ham amalga oshira olmaydigan bo'lsangiz, har bir viloyatda, demak, shu qatori biz viloyatimizda ham bilim va malakalarni baholash agentligining viloyat bo'limi bor. Shunga murojaat qilsanglar, biz har doim yordam berishga tayyormiz. Yana abituriyentlarimiz ko'pchiligi umumta'lim fanlari bo'yicha sertifikatlarga ega bo'lganlari bor. Ya'ni yil davomida biz o'tkazganda matematika, fizika, biologiya, ximiya kabi predmetlardan milliy sertifikatga topshirgan abituriyentlarimizni sertifikatga ega bo'lganlari bor. Ularda ichida 60%dan 86%gacha bo'lganlari tabaqalashtirilgan ball olgan, o'sha sertifikatda ko'rsatilgan ball bo'yicha tanlovda ishtirok qilishi mumkin. Lekin abituriyent o'sha paytda olgan ballidan qoniqmagan bo'lsa, imtiyozdan foydalanmayman degan nimasi bor, yozuvi bor, o'shani belgilaydigan bo'lsa, yana qaytadan o'sha fanni topshirish mumkin. Aks holda imtiyozdan foydalanaman degan qop ketadigan bo'lsa, shu ball bilan tanlovda qatnashadi. Unga test sinovlari topshirishda hammaga kelgan 90 savoldan 30 savol kam keladi. Matematikadan olgan bo'lsa, matematika kelmaydi. Texnikaga topshirgan bo'lsa, matematika, fizika 3ta majburiy fan bo'lishi kerak bo'ladi. Majburiy 3ta fan hamda matematika, fizikadan matematika tushgan 1ta fan kam keladi. Bu 4 fan bo'yicha savollarga javob bergandan keyin shu savollar javobini boyagi sertifikatdagi ball qo'shilib, matematikani ball qo'shilib hisoblanadi. Shuning uchun bu yerda 86%dan 100%gacha bo'lgan oraliqda ball to'plaganlar bo'ladigan bo'lsa, ularga maksimal ball beriladi. Agar birinchi blok fani bo'lsa 93 ball, ikkinchi blok fani bo'lsa bo'yicha bo'lsa 63 ballni beradi. Abituriyentlarimiz ro'yxatdan o'tishlari uchun pasporti, ya'ni hozirgi ID karta deb aytamiz, kartasi yoki pasporti bo'lishi kerak, hamda o'zining shaxsiy telefoni bo'lishi kerak. Shaxsiy telefoni bo'lishligini talab qilinishi shundaki, boshqa birovning telefonidan foydalanib ro'yxatdan o'tadigan bo'lsa, unga testga doirli ma'lumotlari kelib turadi. Qachon borish kerak, qayerda test topshirish kerak. Mana bu narsalar yozilgandan tashqari boshqa ma'lumotlar ham keladi. Shu ma'lumotlardan bebahra qoladi. Shuning uchun albatta shu telefoningiz albatta ishchi holatda bo'lishi kerak. Shu telefoningiz o'zgarmaslik kerak. Shunday holatda siz bemalol ro'yxatdan o'tib, shu test sinovlaridan muvaffaqiyatli qatnashish sharafiga muyassar bo'lasiz.